Assalomu alaykum. Oldingi darsimizda interfeyslar to'g'risida gaplashishni boshlagandik. Bugungi darsimizda ham oldingi darsimizni davom ettirib, interfeyslardan nasl olishni o'rganamiz. Bu yo'lda xolisa klasslar boshqa klasslardan nasl olgani kabi bir interfeys boshqa bir interfeysdan nasl olishi mumkin. Interfeysdan nasl olish uchun extenders kabi so'zdan foydalaniladi, xuddi klassdan nasl olayotganda bo'lgani kabi. Hozir biz bitta sporting interfeys hosil qilib, keyin futbol degan interfeyslarni ochib, ikkala interfeys ham sporting interfeysdan meros oladigan qilamiz hozir. Buning uchun bitta interfeys ochib bo'lib, sporting interfeys ochaman. Sporting interfeys ochdim mana. Sporting interfeysning o'zining ikkita metodi bo'lsin. Metodlar interfeyslarda hammasi public bo'lishi kerak. Public void function mezbon guruhni o'rnatish bo'lsin. Mezbon guruhni o'rnatish string nomi bo'lsin. Xuddi shunga o'xshab, endi mezbon emas, mehmon guruhni o'rnatishdan bitta metod bo'lsa, uni ham bitta parametr bo'lsa, nomi degan. Shu bilan sport interfeysini yaratib bo'ldim. Endi yana bitta interfeys ochaman. Bu interfeysning nomini futbol deb nomlayman. Bu futbol degan interfeysimiz sportdan nasl olish uchun, meros olish uchun extends sport position o'zi kifoya. Mezbon guruh bo'ladi. Buni int tipli bitta narsa bo'ladi. Parametri ochko yozilad buni ichiga. Undan keyin yana bittasi mehmon guruh bo'ladi. Xohlasak yana bitta metod qo'shishimiz mumkin. Shu bilan mana futbol degan interfeys yaratdik. Bu sportdan meros oldi. Sportdan nasl oldi. Yana bitta interfeys ochishim mumkin. Endi hokkey degan misol uchun. Hokkey degan interfeysim bu ham sportdan meros oladi. Buni ham o'zini metodlari bo'lsin. To'planadigan ballar degan bitta metodi bo'lsin. Xuddi shunga o'xshagan yana bitta xolosaga metod qo'yishimiz mumkin. Uylar emas endi mehmonda to'plangan ballar. Yana bitta metod ochamiz xolosak. Vaqt yakuni. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, xohlaganingizcha metodlar nomini yozib qo'yasiz xolos. Buni bajarilish qismi umuman bo'lmaydi. Oldingi darsda ham aytganmiz, faqat metodlarni e'lonlar tarkibida bo'lgan xolos interfeyslarda umuman metodlarni bajarilish qismi bo'lmaydi. Shu bilan mana bitta sport degan interfeys ochdik, futbol, hokkey degan interfeyslarni ochdik. Ikkalasi ham sportdan nasl oladi. Endi bu nima degani? Misol uchun bitta ham klass ochsak, ochayotgan klassimiz hokkeyni implement qilaman deb shu interfeys bilan shartnoma tuzgan bo'lsa, bu hokkeyni implement qilayotgan klass hozir o'zini 4 metodidan tashqari sportdan nasl olinib kelgan sportdan meros sifatida kelgan mana bu ikkita usulni ham implement qilib qo'yish kerak. Endi bundan tashqari interfeyslar bir vaqt o'zida bir nechta interfeyslardan meros olishi ham mumkin. Klasslar bilan ishlangan vaqtimizda klass bir vaqt o'zida faqat bitta klassdan nasl olardi xolos, bitta klassdan meros olardi xolos. Lekin interfeyslar klasslardan farqli bo'lgani uchun bir vaqt o'zida bir nechta interfeyslardan nasl olishi mumkin. Meros olish uchun nasl olish uchun virgul bilan ajratilib yoziladi. Misol uchun extend sport deb turib, davomiga futbol deb yozib qo'ysak bo'ladi. Hozir shu holatda bu hokkey degan interfeys ham sportdan ham futboldan meros olyapti. Keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.